Assalomu alaykum. Mening ismim Riyangul To'xti. Men Belgiyada turman. Men vatanimiz Sharqiy Turkistonning Aqsu Qartaldan. Men vatanimizdagi Xitoy epiratgan irqiy qirg'inchilikda Xitoyning zulm uchrayotgan urug' tuqqanlarimizdan guvohlik bermoqchi. Bu mening oilamdagilar. Bu mening opam Aytursun Qurban. Bu yil 62 yosh. Opamni 2017-yili 3-ayning 15 kuni sababsiz tarbiyalash lager Xitoyning atalmış tarbiyalash jazolariga ketgan. Opamning hozir qadar hech qanday izligi yo'q. Bu mening inim Yasin To'xti, inim bu yil 40 yosh. Inimni 2016-yili 11-oyda Xitoyning jazolariga ketgan. Inimni 2018-yili 2-oyda tugab ketganlik xabarini angladim. Xitoyning lagerda tugab ketdim. Qanday ahvol tugab ketganligi, hech qanday Xitoy chet el bilan aloqamizni uzgan bo'lg'achqa, chekilgan bo'lg'achqa hech qanday aloqasini ololmadim. Shu sababli bu inimning ayoli Gulnur To'xti, bu yil 31 yosh. Bu qarindishimiz, bu inimniki 5 farzandli. Abdullah Yasin, Şirnay Yasin, Habibullah Yasin, Amina Yasin, Toyba Yasin. Bu ballarniki lagerdimi yani qanday ahvolda biz 2 yildan bir bularning izlarini ololmadim hech qanday. Bu meniki singlim Nurmangul To'xti. Singlim bu yil 38 yosh. Bu singlimniki yo'ldoshi Ahmadjon Xo'ja. U 38 yosh. Ahmadjon Xo'jani 2017-yili 7-oyda jazolarga ketgan, hozir qadar izligi yo'q. Singlimni 2018-yili inimniki tugab ketgan xabarini menga yetkazgan kundan boshlab singlimning hech qanday izligi yo'q. Bu singlimning 2 farzandi Fatima Yasin 9 yosh, Saliha Yasin 7 yosh bu yil. Bular turishliq adresi Sharq Turkiston, vatanimiz Sharq Turkistonning Aqsu shahar Qartal bozori Ar mahalla kent 7-guruh. Bu mening yo'ldoshim Ruzaji Zunun. Turishliq adresi Qashqa Konishar Yangiobod 8-guruh. Yo'lchimni 2017-yili 3-oyniki 2-oyning 10-chisida Edisi Meslava degan sababsiz ishlar bilan jazolarga ketgan. Hozir qadar yo'lchimning izligi yo'q. Bu meningki Urumchidagi qo'shnam. Turishliq o'rni Urumchid Buloqtog' rayoni Chidama yo'li 40 numar 56 binada o'tirdi. Mening do'stim ham qo'shnim bu opsi. Bularning 2017-yildan boshlab hech qanday izligi yo'q. Bu mening tog'am Tursun Qurban, bu yil 45 yosh. Bu odamni Urumchidagi Xitoy diniy zotlarni tarbiyalash maktabida Xitoyniki o'rlashtirish bilan, Xitoy hukumatining o'rlashtirish bilan tarbiyalanayotgan. Bu odamning shundan beri izligi yo'q. 2017-yili 5-oydan boshlab. Bularning bu akamizning oilasi Patgul ayoli, ondan 3 bolasi. Bularning izligi yo'q. Ondan boshqa meniki Nevr inim Intizar Farhat va Elyar Aziz. Intizar Farhatning turishliq adresi Aqsu shahar Yangiobod 10-boshlang'ich maktab oyliklar qorasida o'tirdi. Nevr inim Elyar Aziz Aqsu shahar Qartal bozori 13-kent 1-mahallada o'tirishliq. Bularning hech qanday sababsiz Edisi Meslava tekshirimiz degan sabablar ketgan. Hozir qadar tuqqanlarimning hech qanday izligi yo'q. Ondan boshqa yana qanchalik odam tuqqanlarimniki bor, najis yo'q. Bularningki bizning aloqalashish, vatanbil aloqalashishimiz bo'lmagan ekan. Bularning hech qanday men izlirgini ololmadim. Meniki xalqaro kishilik huquq tashkiloti va haqsizlik ishlariga deydiganim Xitoy hukumati vatanimiz Sharq Turkistonni 1949-yili besag'andan tortib maxfiy irqiy qirg'inchilik kelgan.
2016 yıldan başlap uçuk aşkar erkek kırgınçılık öttü. Xitay erkek kırgınçılığını bütün yalgan yavdak sakta haberler bilen burumlap tarix dep aldap kivatıdı. Bu kişilerniki, aksuyer kişilerniki Xitayning bu köz buyamcılıklarga işenmey, vatanimiz kuvatkan erkek kırgınçılık karşı hareket ötüşke çakır kılımen, şundakla qarindaşlarımızdaki vatanda urtqallarga çıkıp guvalık beriş çakır kılımen, sükütün tanlamay Xitay karşı hareket öteyli.